Assalomu alaykum. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va Dunyo axborot agentligi hamkorlikda diplomatik dayjest ko'rsatuvining navbatdagi sonini taqdim etadi. Dasturimiz orqali siz mamlakatimiz xalqaro hayotida bo'lib o'tgan eng muhim voqealar bilan tanishib borasiz. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Baxtiyor Saidov hafta davomida qator uchrashuvlar o'tkazdi. 27 fevral kuni Tashqi ishlar vazirligi rahbari Litva elchisi Gentautas Vasiolisdan ishonch yorliqlarini qabul qilib oldi. Suhbat chog'ida O'zbekiston-Litva munosabatlarini faollashtirishga ikki tomon ham tayyor ekani tasdiqlandi. Turli sohalarda hamkorlikni kengaytirish bo'yicha aniq takliflar muhokama qilindi. Mintaqaviy va xalqaro tuzilmalar doirasidagi o'zaro hamkorlik masalalari yuzasidan fikr almashildi. Gintautas Vasiulis 2020-2022 yillarda Litvaning O'zbekistondagi diplomatiya missiyasiga rahbarlik qilgan Eitvitas Bayarunasning o'rnini egalladi. 28 fevral kuni Baxtiyor Saidov boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi Ostona shahrida bo'lib o'tgan C5+1 shaklidagi vazirlar yig'ilishida ishtirok etdi. Tadbir davomida O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va Amerika Qo'shma Shtatlari tashqi siyosat idoralari rahbarlari tomonlarni qiziqtirgan sohalarda mazkur mexanizm doirasidagi hamkorlikning dolzarb masalalarini muhokama qildilar. 1 mart kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rahbari Baxtiyor Saidov Toshkentda Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Antony Blinken bilan uchrashuv o'tkazdi. Muzokaralarda savdo-iqtisodiy va investitsiya aloqalarini rivojlantirish, O'zbekiston hukumatining inson huquqlari va so'z erkinligini ta'minlash borasidagi sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatlash, shuningdek ingliz tilini o'qitishni rivojlantirishga qaratilgan qator muhim loyihalarni amalga oshirish orqali O'zbekiston-AQSh strategik sherikligini yanada mustahkamlash bo'yicha takliflar atroflicha muhokama qilindi. 27 fevral kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining o'rinbosari Bahromjon Aloyev Belarus elchisi Leonid Marinichni qabul qildi. Uchrashuv chog'ida ikki tomonlama hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Shanghay hamkorlik tashkiloti kabi xalqaro institutlar doirasidagi O'zbekiston-Belarus siyosiy muloqotining dolzarb jihatlari ko'rib chiqildi. Joriy yilda o'tkazilishi rejalashtirilgan tadbirlar jadvali hamda O'zbekiston va Belarus o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligini nishonlash masalalari kelishib olindi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga doir xabarlar bilan davom ettiramiz. Mamlakatimizning Tokio shahridagi elchixonasida O'zbekistonning turizm salohiyati mavzusida tadbir tashkil qilindi. Yetakchi yapon sayyohlik tashkilotlari va kompaniyalar rahbarlarini O'zbekistonda turizm sohasida amalga oshirilgan islohotlar natijalari bilan yaqindan tanishtirish, Yaponiyadan yurtimizga sayyohlar oqimini oshirish bo'yicha hamkorlikni yo'lga qo'yishga qaratilgan ushbu tadbirda Toshkent-Tokio-Toshkent reysi qayta yo'lga qo'yilishi haqida ma'lum qilindi. Shuningdek, tadbir yakunida ishtirokchilarga Welcome to Uzbekistan videorolikga namoyish etildi. O'zbekistonning Dehli shahridagi elchixonasida Abhigyani Foundation jamg'armasi bilan o'zaro hamkorlikda O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi iqtisodiy va madaniy aloqalar istiqbollariga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Anjumanda mezbon mamlakat ishbilarmon doiralari va madaniyat sohasi vakillari ishtirok etdi. Tadbir doirasida mamlakatimiz iqtisodiyoti va eksport salohiyati hamda turizm sohasidagi imkoniyatlarga bag'ishlangan alohida taqdimotlar o'tkazildi. Yig'ilganlarga O'zbekistondagi keng ko'lamli islohot jarayoni, tadbirkorlik faoliyati uchun yaratilgan imkoniyatlar, respublikamizning boy madaniy va turizm salohiyatiga bag'ishlangan ingliz va hind tillaridagi turli jurnallar to'plami taqdim etildi. O'zbekiston va Fransiya o'rtasida hududlararo diplomatiyani rivojlantirish doirasida Fransiyaning Tuluza shahrida O'zbek bog'i va Mirzo Ulug'bek haykalining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tantanali marosimda O'zbekistonning Fransiyadagi elchixonasi, Samarqand viloyat hokimligi delegatsiyasi, Fransiya kosmik tadqiqotlar instituti, Fuqarolik milliy aviatsiyasi instituti rahbariyati va ushbu mamlakatning ilmiy akademik madaniy va ishbilarmon doiralari vakillari ishtirok etishdi. Tuluza shahridagi tadbirlardagi ishtiroki doirasida Samarqand viloyati delegatsiyasi, Oksitaniya mintaqasi vitse-prezidenti Nadiya Pilifik va Oksitaniya iqtisodiy rivojlanish agentligi rahbariyati bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Uchrashuvlar chog'ida viloyatning iqtisodiy, investitsiya va sayyohlik salohiyatiga bag'ishlangan taqdimotlar o'tkazildi. Shuningdek, Fransiya tomoni bilan o'zaro manfaat kasb etadigan sohalarda hamkorlik qilish masalalari muhokama qilindi.
Mamlakatimizning Belarusiyadagi elchixonasi tashabbusi bilan Belarus va O'zbekiston shiriyat vositasidagi do'stlik mavzusidagi davra suhbati o'tkazildi. O'zbekiston va Belarus o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligini keng nishonlash doirasida uyushtirilgan ushbu davra suhbati ikki mamlakat xalqlari adabiyotining buyuk namoyandalari Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur hamda Yakub Kolas va Yanka Kupala ijodiga bag'ishlandi. Tadbir yakunida Belarus yozuvchilar uyushmasi, Respublika yoshlar markazi va oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilari xalqaro uyushmasi rahbariyatiga mamlakatimiz diplomatiya missiyasi nomidan faxriy yorliqlar topshirildi. Mamlakatimiz hayotining turli jabhalariga oid o'zgarishlar va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalarining doimiy e'tiborida bo'lib turibdi. Ular tomonidan o'tgan haftada e'lon qilingan maqolalar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida nashr etiladigan Diplomat jurnalida O'zbekistonning yashil iqtisodiyotga o'tishi, muammolar va imkoniyatlar nomli maqola bosilib chiqdi. Kuwaitning The Times Kuwait gazetasida O'zbekistonning ishbilarmonlik muhiti savdo iqtisodiyoti platformasida taqdim etildi sarlavhali maqola chop etildi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.